Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi mavzuimiz 11-chi mavzu bo'lib, uning nomlanishi maqsadli bozorlarni tanlash. Ushbu mavzu doirasida biz quyidagi savollarga javob topamiz. Bular: bozor segmentatsiyasi mohiyati va uning ahamiyati, bozor segmentatsiyasi xususiyatlari, bozor segmentatsiyasi turlari, bozorni segmentlashtirishning asosiy tamoyillari, maqsadli bozor segmentlarini tanlash, differensiallangan va differensiallanmagan marketing. Bozor segmentatsiyasi mohiyati va uning ahamiyati. O'zi bozor segmentatsiyasi tushunchasi AQShda 1950-yillarda vujudga kelgan. Marketingni boshqaruv tizimida bozor segmentatsiyasi muhim ahamiyatga ega. Va bozorda talabni o'rganish yoki marketologlar atamasi bilan aytganda iste'molchini tahlil etish bozor holatini tahlil etishdagi birinchi bosqich hisoblanadi. U 3 tarkibiy qismga bo'linadi: bozor segmentatsiyasi, iste'molchi talabi sabablarini o'rganish va qondirilmagan ehtiyojlarni aniqlashtir. Bozor segmentatsiyasi talabni qondirishga tabaqalangan holda yondashuvga, tovarning turi, sifati va miqdoriga ko'ra har xil talab qo'yadigan iste'molchilarni guruhlarga ajratishda turli mezonlar qo'llashga asoslanadi. Ya'ni bozor bir jinsli hodisa tarzida emas, balki ayrim-ayrim segmentlar majmui tarzida. Har bir segment doirasida alohida o'ziga xos bir talab namoyon bo'ladigan hodisa tarzida olib qaraladi. Umuman olganda, bozor segmentatsiyasi bu xaridorlarning tovarlarni sotib olishdagi xulq-atvori, talabi va tovarlarga munosabatidagi xususiyatlarga qarab guruhlarga ajratishdir. Bozorda xaridorlarning ma'lum bir tovarga bo'lgan talablari xilma-xildir. Har bir xaridorning o'zining didi bor. Xaridorning talabi, xohishi, ehtiyoji, turmush tarzi, tovar sotib olishdagi xulq-atvori haqidagi ma'lumotlar samarali marketing tadbirlari ishlab chiqish va amalga oshirish imkoniyatlarini vujudga keltiradi. Bozor segmentatsiyasi xaridorlarning talabiga muvofiq tovarni taklif etilishini va tovarga talabni qat'iyligini ta'minlaydi. Segmentatsiyaning asosiy maqsadi bozordagi xatti-harakatlarni o'rganib, ularning obrazini yoki modelini va kelajakdagi ehtiyoj talablarni tasavvur qilishdan iborat. Bozor segmentatsiyasi xususiyatlari. Bular: bozorni segmentlash bozorni o'rganishning asosiy usulidir. Uning yordamida bozor, uning tarkibiy qismlari segmentlarga bo'linadi. Bozor segmenti bu iste'molchilar, tovarlar, raqobatchilarning shunday ajratilgan qismiki, ular uchun umumiy xususiyatlar xosdir. Bozorni to'g'ri segmentlash shu segmentning spesifik ehtiyojlariga qat'iy rioya qilingan holda kam xarajatlar bilan tovar yetkazib berishni to'g'ri tashkil qilishdan iborat. Xaridorlarning munosabatini tabaqalashtiradigan asosiy omil daromad hisoblanadi. Ko'pgina mamlakatlarda daromad bo'yicha 3 guruhga segmentlashdan keng foydalaniladi. Birinchi guruh eng yuqori daromadga ega bo'lgan xaridorlar. Amalda ular jami xaridorlarning 10% ni tashkil etadi. Ular eng oliy navli tovarlarni xarid etadilar. Xarid quvvati hamda o'z guruhi izzat-nafsi bunga imkon beradi. Bunday guruhlar har bir mamlakatda bor. Ularning daromad miqdori shu mamlakatning umumiy boyligiga bog'liq bo'ladi. Ikkinchi guruh har bir mamlakatdagi o'rtacha daromad egalaridir. Ularning soni juda ko'p. Garchi bu guruh ichida yana o'ziga xos tabaqalanish bo'lsa-da, umumiy olganda shu mamlakatda bozorning umumiy standartini belgilaydigan yalpi tovarning asosiy xaridorlari shular hisoblanadi. Va 3-chi guruh bir shaxs hisobiga eng kam daromad oladigan xaridorlardan iborat. Ular aksariyat hollarda ijtimoiy ta'minotning turli ko'rinishlaridan foydalanadilar. O'z daromadlarining 80% ga yaqinini asosiy ehtiyojlarini qondirishga sarflaydilar. Xaridorlarga qarab bozorni segmentlash mezonlari quyidagicha. Maqsadli bozorlar geografik, demografik holati bo'yicha xulq-atvori, psixografik va ijtimoiy iqtisodiy maqsadiga qarab bo'linadi. Geografik maqsadlarga bular hudud, shahar, qishloq
iqlim va boshqalar kiradi. Demografika. Jinsi, yoshi, oila soni va boshqalar kiradi. Holati bo'yicha kam xarajatliligi, imtiyozliligi, qulayligi va boshqalar kiradi. Xulq-atvoriga, firmaga nisbatan ishonchi, prestij darajasi, tovarga nisbatan ixlosi, tez-tez iste'mol qilinishi va boshqalar kiradi. Psixografika, hayot tarzi yoki stili, innovatsiyaga intilishi, guruh motivatsiyasi va boshqalar kiradi. Ijtimoiy-iqtisodiylariga esa daromad, ma'lumot, mutaxassisligi va boshqalar kiradi. Respublikamizda olib borilayotgan marketing faoliyatlarida aholi asosan 5 guruhga bo'linadi. Bular: maktab yoshigacha bo'lgan, maktab yoshida 18 dan 30 yoshgacha bo'lgan, 30 dan 50 yoshgacha bo'lgan va 50 yosh va undan katta bo'lgan iste'molchilardir. Marketingda asosan mamlakat aholisi oilasining soni bo'yicha 3 guruhga bo'linadi. 1-2 kishilik oilalar, 3-4 kishilik oilalar, 5 va undan yuqoriroq kishilik oilalarga bo'linadi. Bozor segmentatsiyasi turlari. Bozor segmentatsiyasi turlari o'z navbatda segmentlashni xarakterdan bog'liqligiga ko'ra va iste'molchilar turiga ko'ra bo'linadi. Segmentlashni xarakterdan bog'liqligiga ko'ra ular makrosegmentlash, mikrosegmentlash, ichkarida segmentlash, chuqur segmentlash, avvaldan segmentlash va yakuniy segmentlashga bo'linadi. Iste'molchilar turiga ko'ra iste'mol tovarlarini iste'molchilarni segmentlash, ishlab chiqarish texnik tovarlar bo'yicha iste'molchilarni segmentlash, ikki guruhdagi tovar iste'molchilarini segmentlashlarga bo'linadi. Bozor segmentlashtirishni asosiy tamoyillari. Bozor segmentatsiyasining tamoyillari quyidagilardir: geografik tamoyil, psixografik tamoyil, demografik tamoyil va xulq-atvor tamoyilidir. Geografik tamoyil orqali bozorni joylashuvi, aholining soni va zichligi, tijorat faoliyatining tuzilishi, region rivojlanish dinamikasi, inflyatsiya darajasi va huquqiy cheklashlar hisobga olinadi. Psixografik tamoyil natijasida hayot tarzi, shaxsning tipi, jamoat holati kabi hisobga olinib, turmush tarzi shaxsning o'z faoliyatida, qiziqishlarida, qat'iyatida va e'tiqodlarida o'z aksini topadi. Shaxsning turi esa hayotdan mamnun, melanxolik, o'zgalardek ish ko'ruvchi, o'zbilarmon va boshqa xislatlarda bo'lishi mumkin. Xulq-atvor tamoyili orqali xarid qilishga yo'l, foydalanuvchi maqomi, iste'mol jadalligi, bog'lanib qolish darajasi, tovar haqida ma'lumot berish, tovarga bo'lgan munosabati hisobga olinadi. Demografik tamoyillarda oilani soni va sifat tarkibi, oilaning hayotiylik sikli bosqichi, daromadlilik darajasi, mashg'ulot turi, ma'lumoti, millati kabilar inobatga olinadi hamda bozor segmentatsiyasining asosiy tamoyillaridan biri hisoblanadi. Maqsadli bozor segmentlarini tanlash. Maqsadli segmentni tanlash quyidagi ketma-ketlikda turini tavsiya etadi. Segment o'lchamini va uni o'zgarish, o'sish yoki kamayish tezligini o'rganish, segmentni jalb etuvchanlik tuzilishini tadqiq etish, o'zlashtirilayotgan segment maqsadini va tashkilot resurslarini aniqlashdan iborat. Differentsiallangan va differentsiallanmagan marketing. Bozordagi faoliyat strategiyalarini asoslashda 3 turdagi strategiyalar ishlatilishi mumkin: differentsiallanmagan marketing, differentsiallangan marketing va konsentratlangan marketing. Amaliyot shuni ko'rsatadiki, bozor munosabatlarining tiklanishi va shakllanishi davrida tadbirkorlik tuzilishida ko'plab korxonalar differentsiallanmagan marketing strategiyasini ushlab turadi. Bu strategiya firmaning xaridorlarini xarid jarayoni va tovarga bo'lgan munosabat hamda motivatsiyasidagi turli tumanlikka emas, balki xaridor ehtiyojlarida qiziqishi umumiyligiga mo'ljalini oladi. Bunday tovarlar o'z marketing dasturlarini ishlab chiqadi. Differentsiallangan marketing strategiyasi firmadan uning faoliyatini bir necha segmentlar ular uchun maxsus ishlab chiqarilgan tovarlar va marketing dasturlar bo'lishini talab qiladi. Va mahsulot differentsiatsiyasi turli bozorga chiqishning keyingi imkoniyatidir. Bu birinchi navbatda tovar taqsimlashda diversifikatsiya strategiyasini olib borishga asoslanadi. Ushbu mavzuni
mustaqil o'rganishda quyidagi nazorat va